Ey do'stim, ey do'stim, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Zeb ziynat ustunmas ota onangdan, mol davlat ustunmas ota onangdan, hashamat ustunmas ota onangdan, maishat ustunmas ota onangdan. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bu ovqatni ota-onam uchun qildim. Sizlar uchun qilgan ovqatim tayyor. Olinglar. Bunaqa baxt har bitta farzand, har bitta ota-onaga nasib qilsin. Sog'ligingiz